Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, aziz tengdoshlarim. Men Isroilova Umida Mirzahidovna 2004-yil Toshkent shahrida tug'ilganman. El-yurt Umida jamg'armasi 2021-yil 3-chi ochiq tanlov stipendiyasi g'olibasi sifatida AQShning Arizona universitetida bakalavriat dasturida siyosatshunoslik yo'nalishi bo'yicha tahsil olmoqdaman. Bugungi kunda yoshlar masalasiga davlat siyosati darajasida e'tibor berilmoqda. Buning isboti sifatida El-yurt Umida jamg'armasining xorijdagi nufuzli universitetlarda tahsil olayotgan 500 dan ortiq stipendiyatlarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Shaxsan men AQShda olgan bilim va ko'nikmalarimni O'zbekistonga qaytgach, vatanimizni rivojlanishi uchun safarbar qilmoqchiman. Fursatdan foydalanib, yangi O'zbekistonning bunyodkorlari va taraqqiyoti davomchilari bo'lgan aziz tengdoshlarimni 30 iyun Yoshlar kuni bilan chin yurakdan muborakbod etaman.